Obunachilar uchun hech kim oylik to'lovlarni aytmaydi. 2 million 200 dan 21-yilda ishlab chiqarilgan Damas mashinamiz bor. 2022-yilda ishlab chiqarilgan Spark avtomat, kraskalari toza, 3,5 milliondan chiqadi. O, mana. Boshlang'ich arzon deydigan mana 100 dollar bilan 22 avtomat Gentramiz. 100 bilan. Xohlasanglar, mana Tracker mashinamiz bor, LTZ, 2023-yilda ishlab chiqarilgan. Boshlang'ich to'lov 400 dollar bilan, hamma расход, ГАИ, notarius, запрет оценка, hamma narsasi 400 ichida. bilan, akalar, bemalol haydab ketsanglar bo'ladi. Tashrif buyurlar, arzoni bizda avto. Xo'p. Premierlarimiz bor. 2023-yilda ishlab chiqarilgan, 500 dollar bilan hamma расход i ichida, o'zini nomiga avtokredit bo'lib chiqib ketadi. Xohlasanglar, mana trassa qurolllari bor, Cobaltlarimiz. 400-500 dollar bilan hamma расход lari ichida chiqib ketadi. Mashinalarimiz barcha oylik to'lovlari, bosh to'lovlari, barcha lokatsiya ma'lumotlar hammasini Telegram kanalidan olsalar bo'ladi. Xo'p, Telegram kanaliga o'tib olasizlar ekan yokida pastda telefon nomeri yozib qo'yamiz. Telefon qilishsa, to'la ma'lumot berib o'tasizlar. Albatta.